Kelishib Opajon, murosani yaxshi men ko'raman. Menga aql tishadiganlar yoqmaydi. Bo'ldi, Chunki gap mana yo'q. shuncha Bo'ldi, yiqilgan men bo'lsam, shuncha o'zim tikkalangan Zuhramanda. Xo'p, opa, Shu, xo'p. ketdik. Bo'ldimi? Bosdik. Tugatdingizmi? Men aytib olaymi? Men aytdimmi? Men aytib olay endi. Opa, men u narsaga o'ynashmayman, chunki borku, men ertaga ishga chiqishim kerak. Во-первых. Во-вторых, unda u ahmoqchilik u. To'g'rimi, yo'qmi? Ichimga turib Bo'lmasa, aql opa, tishishni mayli, boshladingiz, o'ynaymiz. Boshlasangiz пиздец. Qarang. Bosdik. Yo'q, издеваться emas, Xullas, opa, oqibat men shu. maydalab o'tirman. Xo'p, qarang, opa, mayli, ikkalamiz o'ynaymiz. Bu siz u narsani aytdingiz, men bu narsani. Borku, siz qancha bo'lsa, O'lik bilan aroqni uzoq ushlab bo'lmaydi, hidi chiqib ketadi. Bosing. Keyin gapiraverasiz. Oling. Qarang, opa. Bo'lmasa borki, ikkalamiz bir xil bo'ladi. Bir xil uramiz. Bir ikki ryumkada. O'ynaymizmi? Ichib Maydalab ichib o'tirmang. Men og'zimga siqqanini olib o'rganganman-da, ukaxon. Ha, men Og'zimga ichib men o'tirman, ochig'ini ichib o'tirman. olmayman. Og'zimga siqqanini olib o'rganganman. Tushundim. Xo'p, opa. Xo'p. Hozir borku, siz ko'rsatganingizni ikkita ryumkaga solasiz. Xuddi mana shunday. Voy millat. Ikkalasini. Men qarang, 10 cm. men ayolman, siz erkaksiz a. Farqi ham bor a. Ko'targaningizcha iching, gap yo'q. U mana sport bo'lmaydi Nimaga o'zi. bo'lmasa shunday deyapsiz? Yo'q, men ichaman. Nimaga o'zi Men o'zi? dash ichamanda. Men haligi unaqa Xo'p, haligi opa, yo'q, chelaylab men quyib yuborib ichmayman. Jon Atak opa, o'zi men sizga biron narsa dedimmi? Ichadigan odam biladi, maydalab ichgan tez kayf bo'ladi o'zi. Paqirlab moldek quyib ichgan emas. Maydalab ichgan o'zi tez kayf U narsani bo'ladi. mana shunga Tez. to'ldirib bitta bitta uring, shuni uxlab yo'q. Dam olish kerak. Uxlang. Kim ko'tardi Maydalab sizga? ertadan xuddi chipkada chipkaga don berganday bo'lib o'tiramizmi endi? Bek keling. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Va alaykum assalom. Va alaykum Keling, assalomu aka. alaykum. Keling. Andijonlaring sog'mi? Hammalar sog' salomatmi? Opa, Kim kimga pul tikadi? Anu katta donatorgami, mangami? Kim kimga pul tikadi? Men konyak arog'im bor, pivo ichaman. Bu братишка ni konyakda mana shunda полностью to'yg'izing. Men sizga 2000 to'layman. Aka, Manga konyakni 2000 bunaqa qilib ichib bo'lmaydi endi. Akamsiz, ukamsiz xafa bo'lmang. Birinchidan konyak bas u. Bo'ldi aka, men Siz yo'q aroqqa deganim yo'q aka. kokteyl qilib, eshitib turing, aroqqa kokteyl qilib kola quyib oldingiz. U ichkilik emas, kokteyl. Ana shunga to'ldirib aroq quyib iching Onasini emsin. Voy singlim. Zuhra, mana shuni oldidan ketkizmayman. Mana shu borku. Mana shuni oldidan ketkizmayman. Mana shuni to'kib berayman. Полностью mana shuni to'ldirib qo'yaman aroq. Aylamang, uvol qilib bo'lmaydi. Aka, nechinchi yilsiz? Uvol qilib bo'lmaydi. Iching, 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 uvol qilib bo'lmaydi. Iching, iching. Bosing uni. Men og'zimga yarasha olib Akajon, o'rganganman pulga deyapman-ku. olinganmi? Nima qilasiz to'kib buni? Opa, sizga 100 ming tikaman, ha. Kim kimga tiksa yozaveringlar. Tushunmadim. Aka, nechinchi yilsiz deyman? 85. Mandan kichkina ekansiz. Zuhra opadan ham kichkina ekansiz. Bilmadim. Zuhra opani bilmadim nechinchi yilligini men so'raganim yo'q. Men Singlim deganingizga aytyapman-da. Men u narsa singlim deb endi ko'ngil ketgandan aytganman. Aka, men hammani ham uka bo'lsa ham borku, aka deb nima qilganman. Men unaqa hech qanaqa nimam yo'q. Ha, yashang aka, yashang. Gaziga bosing aka. Bilasiz Undoq qilib nimani? to'kib taylamaylik aka. Gap sotamizmi yo Onasi beshikmi? inson borki, eshak meni eshak tepsin agar mana shu narsani to'kib tashlasam. Erkak To'kmang, ey. inson gapidan chiqdimi qilsin. O'ynaymiz. Kim o'ynaydi? Opa o'ynaysizmi? Men opa deyman. Zora opa deyman. Bosdik. Yo'q, Endi yo'q, yo'q, chunki yo'q, yo'q, siz tegmang, tegmang. Bosdik. Hech kimga tegmang, Guli. Всё, bosdik, qani? Давай. Og'ziga siqqanini oling. Muncha quyib iching, muncha ichdingiz demayman. Ko'targaningizcha oling. Menga вообще не интересно. Tegmanglar hech kimga. Yaxshilik bo'laversin, tinmay tinchlik bo'lsin. Orqasidan borku, opa, mana shuni to'ldirib qo'yasiz. Mana to'ldiring qani. To'ldiring o'zingiznikini. Men pivo Yo'q, uni to'ldiring uni. Ah, menga farqi yo'q, men pivo mevani to'ldiring. Men siz nima ichyapsiz, men shuni ichaman. Men konyak ichyapman. Nima to'ldiring? Ichyapsiz. Men aroq ichyapman, ha. To'ldiring. Siqqanicha ichavering. Xohlaganingizcha iching, siqqanicha iching. To'ldiring opa, Bo'ldi, nimaga men bo'lmasa bitta to'g'rasiz ichyapman. menga? Ey opajon, jon opa, nimaga to'g'rasiz bo'lmasa? Ya ko'tarilmaysiz, nima qilasiz? Shilkash qilib keyin. Shuning uchun aka, men hazillashganim yo'q. Bizni o'ti samarqandlik erkaklar hali ularga aroq o'ldira olmaydi. Onasini 5 litrni shunday to'nqaytirib ichaman. Ha, yashang aka, yashang. Menga bitta butilkani shunday ko'rsating qani. Mana akajon, Aka, rahmat sizga mana. Hali 5 litr emas, hali yarim litr bo'shagan yo'q aka. Hali уже bo'pti, tushundim aka. Zuhra opa, xafa bo'lmang, yaxshi dam oling, sog' bo'ling. Endi birov xafa qilish kerak emas. Bosing aka gaziga. Yo'q, akajon, men hech kimni Zo'ra opadan xafa bo'lganim yo'q. Men Zo'ra opani Yo'q, hech kimdan xafa bo'lgan yo'q. Bosing aka gaziga. 5 litrni bosing, hech o'ylamang. Ya onasini borku 10 litrligi bor yerda aka. Ya 10 litrligi bo'lmaydi aka. Arag'iz деревянный mi? Yo'q, деревянный borku. Rahmat sizga. Qo'yaman aka, uchta olib kelib qo'yaman. Zara opa bilan urush qilaman deb bugun. Ukajon, uni 0.5 bo'ladi, 0.7si bo'ladi, 1 litrligi bo'ladi. 10 litrligi bo'lmaydi, xafa bo'lmang. 10 litr olib kelib qo'yganman deyapman. Uni bo'lib-bo'lib tashlamang, ey aka. Hozir 10 litr ko'rsating qani siz mana erkak bo'lsangiz. A siz beshanangizni ko'rsating, men onasinizni 15 litrni ko'rsataman sizga. Tushunmadim. Peshanangizni ko'rsating. Mani peshonamni ko'ryapmansiz. Qo'ylar. Zaroba onasimizni u onasimizni ikkalasidan ustidan borku ikkita pivani ichaman siz bilan. G'iq g'iq deb. Bosdik. Enasi. Dunyo o'tar ketar. Zaropa, lekin siz qandaydir yoqasizda menga. Lekin laqayamatiga mahovsizda lekin. Adminlar, tegmanglar bu bolaga. Вообще hech kim tegmasin. Tegmanglar. Блядь, nima o'chyapti bu zaryadka? Alaykum assalom, assalomu alaykum. Dunyo portlab ketmaydimi onangni omiga sikaylar. Adminka xotinim. Dunyong nimaga portlab bir salom ketmaydimi yo'q, haligi erkak yo'q. bu? Dunyong portlab ketmaydimi erkak bo'lib turay orqacha? Avlodiga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Gap yo'q akamga. Akam polni dafatiri kayf qilyapti. Qani hamma sizga Aka, болеть shunisi ham qilyapti. ish yo'q. Hamma mani dushmanim. Menga bironta odam болеть qilmayapti. Hammasiga болеть qilyapti. Quying. Onalarini emsin. Bosdik. Bo'ladigan ishni qilaylik. Opamni qara. Opamni qara, opamni Xafa ishini qara. qo'y, sen nima Gap bitta yo'q. qozimisan? Tarozini pallasini ushlagani chiqqan. Telefon to'g'ri ushlashni o'rgan avval. Keyin chiqasan, keyin safar. Alyo, Buxoro. Alyo. Yo'q, ketdi уже. Bu ichguncha Opa. 5 yil o'tadi. Aka, ichamizmi? Ketdik opa. Jonim opam. Bosdik. Dunyo yorilib ketsa borku, qarangda opa. Dunyo yorilib ketsin borku, o'rtasini qoqpalab qoqpalam bo'lsin. Onasi emsin bir ya amigasi kelib borku, men bir cho'pon bo'laman. Onasini amigasiga yarmida davlati yorki Eshitish kerak emas ekan buni, qilib turib eshitish kerak ekan. Yarmini. Ey, ishib endi, undan keyin aytaman. Ha, Ichamizmi? O'pmay. Man просто отдельно eshitib olib, keyin ichamiz deb o'ylabman. Posti bo'lmasa. Turgan qo'toq turaversin, cho'ntakda pul bo'laversin, a, bostiga onasini emsin. Oling, onanib keting. O'layda sizga. Pivani oching. Voy, pivani ochsam hozir tentak bo'lib qolaman. Hozir ham o'zicha sog'lom emassiz, Esiga. ochavering, farqi yo'q. Ha, o'ldirib yubormang endi, o'ti teshik tosh tagiga itarib yubormang meni endi. 5 litr ichaman, Esiga yana chek 10 litr qilaylik, bor opa. dedingiz-ku. Bor, endi o'ti Ko'ryapsiz, ko'ryapsiz. Hadi, buni Только tiqaverma. Senga закусывать qilyapman. Okey? Bosing.